Mana shanba kuni hammamizni xavotirga solgan, hammamizni e'tiborimizda bo'lgan bir masala muhokamasi yuzasidan Toshkent shahar hokimiyati shu yerda tuman aholisi, Toshkent shahar aholisi bilan uchrashuv o'tkazdilar. O'sha yerda juda ko'p hammamiz sizlar ham ommaviy axborot vositalarining hammasi shohid bo'ldiki, o'sha yerda muzokaralar, tortishuvlar, bahslar bo'ldi. Buni oxirida ijobiy yechimi topildi. O'sha ijobiy yechimlardan biri 3 kun ichida o'sha maket qo'yildi va yana muhokama bo'ldi. Toshkent shahar hokimining o'rinbosari aynan batafsil shu yerda yig'ilganlarga bugun mana hammamiz shohid bo'lamiz, tushuntirib berdilar. Tushuntirishlariga qaraganda mana shu maydonni o'zidagina qurilishlar olib boriladi. Hech qanday daraxtlarga zarar keltirilmaydi.